o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmati toshkent viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda yangi moliyaviy piramidani fosh etdi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman o'zbekiston <imitation> yigirma to'rt telekanalining axborot ko'rsatuvida berilgan xabarda aytilishicha yangi yo'l tumanida yashovchi nuriddin abdulg'oziyev uch sherigi bilan dilshod avtosavdo shirkatini tashkil etgan mazkur shirkat avtomobil oldi sottisida vositachilik bilan shug'ullanishi lozim bo'lgan lekin xabarda aytilishicha bu faoliyat shunchaki qog'ozda mavjud bo'lib shirkat xo'jayinlari asosan tovlamachilik bilan shug'ullangan shirkatdagi rahbar lavozimlariga o'z sheriklarini tayinlagan abulg'oziyev haqiqiy moliyaviy piramidani shakllantirdi foyda keltiradigan ishga sarmoya yotqizish va'dasi bilan u odamlardan pul qimmatbaho buyumlar mulk chorva mollari va transport vositalarini qabul qila boshlagan u odamlarga buning evaziga katta miqdorda ustama foizlar to'lashga va'da bergan deyiladi xabarda abulg'oziyev turli kanallar orqali go'yoki o'z shirkatiga pul kiritgan omonatchilarning muvaffaqiyatlari to'g'risida yolg'on axborotlarni tarqatgan aslida esa omonatlarni shirkatni rivojlantirish emas aksincha avvalgi omonatchilarga ustama foizlarni berishga sarflagan bundan ortib qolgan mablag'ni esa noqonuniy ravishda o'zlashtirgan xabarda bildirilishicha nuriddin abulg'oziyev shunday yo'l bilan yuzlab odamlarni aldagan yangi yo'l tuman sudi aldangan odamlarga keltirilgan yetti yuz million so'mlik ziyonni undirib berish to'g'risida ajrim chiqargan bundan tashqari abulg'oziyevdan bir yuz yigirma beshta mashina musodara qilinib qonuniy egalariga qaytarilgan abulg'oziyev va uning sheriklariga sud qanday jazo belgilagani xabar qilingan emas nuriddin abulg'oziyev toshkent viloyatida moliyaviy piramidani shakllantirganlikda ayblangan yagona odam emas ozodlik radiosi avvalroq toshkent viloyatida bahomarli degan laqab bilan tanilgan o'ttiz to'qqiz yashar tadbirkor bahodir o'rinboyev moliyaviy firibgarlikda gumonlanib yigirma sakkizinchi may kuni chinoz tumanida qo'lga olingani to'g'risida xabar bergan edi ahmadboy nomi bilan tanilgan chinozlik tadbirkor esa o'tgan yilning iyun oyida qo'lga olingan ahmadboyga tegishli ekanligi aytilayotgan o'n ikki million dollardan ortiq pul ashyoviy dalil sifatida olib qo'yilgan o'ttiz sakkiz yoshli tadbirkorga pul bergan va olgan odamlarning soni bir necha o'n mingdan ko'p ekani aytilgan